Dolemez ise ay, ay. Hamma kasal bo'lgan bo'lsa kerak. Eng qizig'i, hammani ayasini o'zbek xalq tabobatidan xabar bor. Xalqni xabari yo'q haliginaqa tabobat borligidan. Ibn Sino ham сообщение yozadi: "Uka, aspala sopilanga ketib qolsangiz, bizni ishimiz emas bu haligi. Qizilchaga qora kuya tegizib yedirib berish. Aya, hech yo'q dorichi, jon aya" desangiz, maksimum haligi dorilardan ichiladi. Buvalarni bilasizlarmi, shunaqa dori soladigan idishi bor. Bunyodkor stadionidan ham katta idishi bo'ladi, bilasizlarmi? Chunki buvalar yer yuzidagi hamma kasallikni ko'rib chiqqanda. Ana shundan bunday dori qarab turib, "Mana dorini срок o'tib qoladi" deb ichib qo'yasanmi? Kalamushman men uni ichib qo'ygan, u qolib ketayotgan dorini ichib qo'ygan. Menga ham bir doktorga ko'rsatib ichiringlar. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Ayamu mayli, meni tinchitib qo'yishga haqqi bor. O'zi tug'ib olgan, yana bitta tug'ib oladi. Bitta o'rtog'i telefon qiladi. "Ha, o'g'ling og'riyapti, meni ham o'g'lim xuddi shunaqa og'ruvdi. Sabzi qizitib orqasiga tiqib qo'ydigan" deyaveradi haligi opa. Ayam bunday qarab turib, "Серьезный, rostdan. Sabzi yo'q, bir obinovat qovun tiqib qo'ysak bo'lmaydi. Obinovat qovun faqat og'zimga tiqib qo'ysanglar bo'ladi. Gemorroy opalar orqamga tiqib qo'ysak."